Assalomu alaykum. Amaki, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Omonmisiz? Charchamasdan. Nima bo'lgan, amaki, oyog'iga? Avariya bo'lganmi? Afg'onda. Ha, Afg'onda xizmat qilgansiz. Ha. Alloh sabr bersin. Amaki, iltimos bor edi, bugun juma kuni. Usta bolalar komandasi borda, ustachilik qilamiz, ko'pchilik. Ehsonimiz bor edi. Bitta duo qilasiz, yaxshi kunlarda omadini bersin shu bolalarni deb. Ketasiz, bo'ldi, bugun bu yerda turmang, amaki. Bola chaqa bormi? Uyda maza qilib, bitta shirin ovqat qilib, bugun dam oling, chiqmang bu yoqqa. Bo'ladimi? Man ehsonimiz bor, duo qilasiz. Oling. Katta rahmat. Usta bolalarni omadini bersin deb. Allohu akbar. Bugun qayting, ha, o'tirmang bu yerda, amaki. Rahmat.